Salom hammaga, toshkentlik bolalar. Ayda jonam, dajonam, Buxorom, dajonam. O, toshkentlik bolalar bitta gapiradi demidim. Man keldim Buxoroga. Qattasan? Alo, nima deysan? O'zing antena yo'q. Alo. Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Man qara, qishloqqa antena yo'q deyman. Nima deyapsan? Alo. O, toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Antena pantena qilmay chop bossan mani. Kutaman ahdiga vafodor. Jo'rajon, qishloqqa antena topish вообще problema. Man qara, man Telegramdan bir balo qilib sanga lokatsiya tashiyman. Tikka kelaver. Qishloqqa kelib Suhrob Diki desang, любой taniydi. Aka, assalomu alaykum. Men o'rtog'imni qidirib yuruvdim. Suhrob Diki, hamma taniydi-yu. Qayerda turadi o'sha? Jo'shqin, Suhrob akam, Dik akam men olam. Nima deyapsan, aka? Agar go'sht nahari gumshoq, fahmdimi? Yo'q, aka, menga qarang, tiklanmang unaqa. Men klientman. Klient всегда прав, tushunasizmi? Nafahmdam. Yo'qshav! Yo'q, o'zi anaqa. Bo'pti. Hozir qaytaraman butilkasini. Suhrob Diki desak hamma taniydi mush. It tanimayapti-yu, qayerdan topaman man u bolani? Qara. Qaysi biring ruxsat berib qo'yding ana bunaqa lo'ttilarga qishloqqa bemalol yurishga, ha? Bilmasam. Bilmasang, bor bil qay, bor, bil qay. Hozir chichadi shu, yur biz ham boraylik. Давай. Polvon. Voy polvon. Polvon ishtoyinning ichida bo'ladi. Sanga aytibdi. Sigaret yo'q olishga gugurt topilmaydimi? Biz порядочный bolalarmiz. Biz chakmaymiz. O, как раз, ha? O'rgatamizmi? O'rgatamiz. Tushunmadim. Kursdoshim keladi, kelmadi-ku. U shaharlik oliftada. Biror restoranga kirib salqinga qorin to'yg'izib, o'tirgan bo'lsa kerakda. Romkinda bo'g'irlaring butunlay bezing gaplashdi deyapman, o'salligi. Mani kallam bitdi, bitding gaplash, telefon qilaman, desva qolasan gaplaringni. Men qara, testya deganing tushunmadim, lekin ana telefon tegmasa qiynalib qolasan, antena olmay beradi. Tushundingmi? Ey, bos tamom boshlaring. Butilkani kim sindirdi? Yana sen uchalakmi? Mazasi yo'qmi? Voy. Mehmonmisiz uka? Ha, brat, og'aynimni qidirib keluvdim. Suhrob, mana bu bola. Jalolbon uni ayirasiz-ku. Taniysizmi siz? Taniyman dedim, olib kelaverdim.